Assalomu alaykum, aka uka, do'st og'aynilar. Men bundan bir necha kun oldin O'zbek Taysinga вызов tashlaganman, вызов imni qabul qilmadi. Endi men shuni do'sti Saturinga вызов tashlayman. Saturi, ko'rayotgan bo'lsang, вызов imni qabul qil. Xohlasang O'zbekistonda, xohlasang Qirg'izistonda, sen bilan чистый спортивный интерес бой qilishga tayyorman. Men seni Qirg'iziston uchun urib. Men senlar o'sha trener ko'rmaganman. O'zim savam uchun тренировка qilib yurgan bolalarimiz. Qirg'iziston bayrog'ini. Qirg'iziston bayrog'ini doim tikka ko'taramiz. Men Qirg'izistondanman men. Men seni albatta uraman men. Hozir данный Alloh момент Qirg'iziston Rossiyadaman. Подписка qilib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ygin. Данный момент Rossiyada. Данный время biz Rossiyadamiz. Telefon chalsang, gaplashamiz, вызов tashlasang, borib бой ni bitiramiz. Man mashinani ham tikib o'ynab ko'raman. Mana shu mashinani tikib o'ynab ko'raman gonorarda o'rniga. Biz tayyor hamisha. Mana, mana, mana. Mana shu o'zimizni mashina mana. Gonorar uchun tikib ko'raman. Tayyor mana, gonorar uchun сразу tikamiz. Men seni har qanaqasi yutaman. Do'sting Tayson siyvordi orqasiga.